Lekin, aka uka parvozlar boya sizlarga aytilgan 8000 dollarga berilmagan. Hozir to'lovda 8000 dollarga berilmayapti. Yo'q, berilmaydi 8000. Shu Quvali Maribjonni xo'rozi. Eldorni против ini. Bu uch pixga ham uch marta договор bo'lib qaytgan. Haligi biz olib ketgan uch bixga. Ha, siz olib ketgan uch pixga uch marta договор bo'lib qaytgan. Hali O'shda, ha, bu ham boshqani yutgan, uch pix ham boshqani yutgan. Ikkovi o'zi bir-biriga договор bo'lib boruvdi O'shga. Keyin uch pixni davraga olib chiqib turib, tashlab turib, bu borganini bilib turib. "Давай", dedi, "любой ga o'yin mana shu yerda" deganda chiqib turib. Eldor aka. Eldor aka. 100 million puli bor deb o'rtaga tashlagan. Shunda ikkovi bir-biriga o'yin bo'lib turib ajragan. O'yin bo'lib turib ajragan. Ikkita ikkovsi ham lekin mana shunaqa xillarni xo'rozi bo'lgan. Просто Uch bixga moslangan ekan shu. U kuni bu ham yutgan ekan, uch bix ham qoyil qilib yutib ketgan. Ikkovini ham reytingi balandda, ikkovini ham to'g'risi bir-birini брак qilib yuborardi lekin. Bu ham zo'r, u ham zo'r. Ammo ikkovini ham kilosi baravar ekan, yomon Baravar, bo'lardi ekan ha. aka o'yin. Ba'da Eldor sanikini bu maniki yutadi deydi, ba'da Ma'rufjon maniki sanikini yutadi deb ikkovi ana shunaqa спор lashib borishganda O'shga. Zo'r. 8000 dollarga berilmayapti ekan jonivor. Birinchi yutganda o'zi 5000 ga bermagan buni. Ha? Hozir 10 mingga ham sotdim man buni deydi, puli manga umuman qiziq emas. O'ynaymiz deyapti-yu, mana xo'roz qarang. Uyga bilan.